Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyküm. Hoca keler. Ana bu bizler hazır ziyaret kılıp durgen mescid. Mescid-i Kubba deyip eytiledim. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de La mescidun ussisa ala takva min evveli yevmin ahakku en tekuma fihi fihi ricalun yuhibbuna en yetetaharu Vallahu yuhibbul muttahirin diye merhamet kıladı. Yani ayet-i kerimede Allah subhanahu ve teala İslam'ın evvelki günüden takva üstüge esas kılıngan mescid dedi. Bana bu Kuba mescidi. Sen o yerde turuşligin haklı girağdır. O yerde şunday kişiler var ki ular pakilen baklıkını yakşı göredi. Allah Teala hem pakize insanlarını yakşı göredi deyip Allah subhanahu ve teala mana bu Kuba mescidi ve Kuba ahli hakkında mana bu ayet-i kerimeni Kur'an-ı Kerim'de nazil kıladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kuba ahliden sorarken de nima uchun Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de fihi ricalun yuhibbuna an yatatahharu vallahu yuhibbul mutahhirin. Unda bir kişiler var ki ular poklanmoqlikni yaxshi ko'radi. Allah Teala ham pokiza insonlarni yaxshi ko'radi deb aytdi deb Kuba ahliden sorarganda Kuba ahli aytadiki biz tahoratxonaga borganimizda suv bilan istinjo qilamiz deb aytadi. Vaholanki u paytda hali islom kelmagan. Islom kelmasdan turib ular suv bilan istinjo qilishar ekan. Qarang. Ana Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ularni maqtadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ha, demak siri shunday ekanda deganlar. Ya'ni mana shu joyni ahli nihoyatda pokiza bo'lganligi uchun ham Alloh taolo mana shu joyda islomdagi qurilgan masjidni avvali mana shu joydan ta'sis qilinishligini Alloh taolo iroda qilganligi ham bu joyni ahlilari nihoyatda pokiza insonlar bo'lganligiga dalolat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim o'z uyidan tahorat olib kelib mana shu masjidda 2 rakat namoz o'qisa go'yoki umra qilganning ajri savobiga ega bo'ladi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlar. Mana bizlar ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sunnatlariga ergashgan holatda kelib mana 2 rakatdan namoz o'qidik. Alloh taoloning o'zi dargohida qabul qilgan bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu yerga kelib namoz o'qishlikni hattoki o'sha hozirgi siz bilan biz namoz o'qib turgan Masjidun Nabaviy qurilgandan keyin ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kelib mana shu joyga tuyalari bilan kelib tahorat qilib kelib namoz o'qib ketib turgan. Mana shu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sunnatlarini ihyo qilishlik ma'nosida doim har gal umrachilarimiz bilan kelganimizda mana shu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namoz o'qigan masjidga kelib, ya'ni islomni avvalgi kunida ta'sis qilingan mana shu masjidi Quboga kelib ziyorat qilib ketishlik odatlarimiz bor. Mana siz bilan bizga bugun nasib qilgan ekan, xudo xolasa mana hojagalarimiz bilan kelib bu tarafta mana hojagalarimiz hozir mana namoz o'qib olgunlariga qadar vaqtni zoya qilmasdan Qubo masjidi haqida bir ikki og'iz suhbat qilgan bo'ldik. Alloh taolo barchalarimizni o'qiyan namozlarimizni o'zi dargohida qabul qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zining hadisi shariflarida va'da qilganidek umra qilganni ajr savobiga yetkazsin. Sallallohu ta'ala ala xayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.